Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlari. Ko'pchiliklarimiz uyimga, xo'jaligimga ishlatish uchun 17 ot kuchli rullari gidravlikali motoblok so'rab turgan ekan uchun agroservis do'konlariga yangi partiyada rullar gidravlikali hamda rullari 360 gradusga buriladigan motobloklarimiz yetib keldi. Hozir bular qisqacha ma'lumotlarni hamda narx-navoni tashkil etaman. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastda nomerlarni qoldiryapman, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p, endi videoni ko'rib turganda shu joyda savol turadi. Qo'yinda turgan benzopiloz nima kerak ekan? Shu agroservis do'koni o'zini obunachilar uchun mana shunaqa benzopilar tarqatib bormoqda. Xo'p, Baka firmasiga tegishli benzopilarimiz 5800 gilza bo'ladi. Kattakon gilzalar yaxshi abrotli bo'ladi. Strellar esa 32 talik bo'ladi. Agroservis do'koni aytib o'tganda, mutlaqo tekinga mana shunaqa qo'lda yengil ko'tarish uchun ishlangan benzopilarni berib bormoqda. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, mana shu benzopilarni mutlaqo tekinga berib boraman. Xo'p, ko'pchilik akalarimiz aytib turibdi, uka, menga motobloging kerak, motoblogingni quvvat tomonlama, sifat tomonlama eng zo'r bo'lsin hamda eng baquvvatli bo'lsin degan shu agroservis do'konlariga yangi partiyada 17 ot kuchli rullari gidravlikali motobloklarimiz yetib keldi. Xo'p, buni yuqori turlaridan boshlaymiz. Yuqori turlari benzin bloklari esa 5 litrli qilib ishlangan bo'ladi. Yurg'izish yo'llari xohlaganlarga esa zavodning orqali, xohlaganlarga kalit ham orqali garanta price'ga zavodit olib bera oladi. G'o'zliqlar esa maslaviy filtr qilib ishlangan. Maslaviy filtr o'zi nima? Maslaviy filtr qanaqa traktor olsangiz ham traktorizi g'o'zliqi maslaviy bo'ladigan bo'lsa, unga albatta 50 gram moy quyib qo'yishingiz kerak bo'ladi g'o'zliqga. G'o'zliqga nima yoq quyiladi? Frezada yer haydayapsiz, orqasidan plyuk qilyapsiz, chizir qilyapsiz, agat olyapsiz, 100 xildan oshiq ishingizni qilyapsiz, lekin yoq quymadingiz. Unga ish qilayotganingizda baribir yerda ishlatiladigan bu narsa chang kelib o'tiradi, motoringizga to'g'ri turib o'tib ketgandan so'ng esa siz qaytadan ustaga olib kelasiz. Usta sizga 1 million yoki 1 million 200 ming so'mga qaytadan yangi motor qilib berishga to'g'ri keladi. Bundan ko'ra osongina mana shu joyga o'ziga 50 gram moylantirib qo'yib qo'ying, motoringizga aytib o'tgan ishlarimda ish qilayotganda changlar hammasiga o'sha yoqqa kelib o'tirsin, motoringiz uzoq vaqtga xizmat qilib bera oladi. Xo'p, motorlarni aytib ketaman akalar. Motorlari esa 192F motor bilan jihozlangan hisoblanadi akalar. 192F motor eng juda ham yaxshi kattakon motorlardan bo'ladi. 17 ot kuchli motorlarimizda. Xo'p, korobkalar esa kattakon 550 talik korobka hisoblanadi. Buni o'zini korobkasini olib tashlab, biz 550 talik korobka qildirib kelganmiz. 550 talik korobka nimaga? Sizga aytib o'tdim. Ishlaringizni yer haydayotganingizda, chizir qilayotganingizda, plyuk qilayotganingizda, yushulon ishingizni qilayotganingizda mana shu kattakon korobkalar bilan ishingizni qilib bera oladi. Hamda balonlar esa kerak bo'lsa, balonlari 600 gonlikka kattakon shirokiy balon, yaxshi balonlardan qo'yilgan bo'ladi, tez yedirilib ketmaydi. Buni motoblogimiz orqasida qishloq xo'jaligi von bo'ladi. Qishloq xo'jaliklariga suv nasos, karsabatlarni ustoqqa qilishingiz mumkin. Hamda rullar juda ham uzun qilib ishlangan. Rullar uzunligi aytib o'tdim. Orqasida qishloq xo'jaligi von bor, qishloq xo'jaligiga aytdim. Suv nasos, karsabatlar, jatka, rutini, kasilkalar ham ustoqqa qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Rullar 360 gradusga buriladi-da. Ko'rishingiz mumkin. Bitta qo'lim o'zida bemalol burilib olaman. Xohlagan tomonimga juda ham yengil qilib ishlangan hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin, bemalol 360 gradusga burilib olaman. Bu chunki satelitlar hisoblanadi. 550 ta deyapsan, lekin uni isbotlaydiganlar uchun. Xo'p, ko'rib qo'yamiz. Taglar kattakon korobka hisoblanadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bir qarashdan kattaroq hisoblanadi. Hozir endi sizlarga bitta boshqa korobka ko'rsataman. Boshqa korobkada esa unaqa emas, kichikroq korobka hisoblanadi. O'zini zavodskiy korobkalari bo'ladi ekan. Ko'rishingiz mumkin. Bunda esa kichikroq korobka hisoblanadi. Mana ko'rib qo'yasizlar. Ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun biz buni o'zini korobkasi haqiqiy o'ziniki. Lekin bunga biz 550 ta korobka qo'yganmiz. Va'da videoni boshida aytib o'tdim. Tekinga benzopilar berib olaman dedim. Biz do'konga kirib, o'ziga yoqqan motoblok har xil bo'ladi. Xohlaganlar yig'ilgan holatda olsin, xohlaganlar ko'rib turibsizlar, yashil holatda ham qilib bera olamiz.
Biz do'konimizda bitta bilan emas, boshqa turdagi motobloglarimizdan ham bor. Ko'rishinglar mumkin. Mana alternativ juda kattakon. Xohlagan variantda topa olasiz. Drabeklar, javob apparatlarimizda biz 100 xildan oshiq sog'alan motoblog olishinglar mumkin. 100 xil varianti bor motoblogimizga ko'rishinglar. Karcha apparatlarimizdan ham mavjud. Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Barabanimiz to'g'ri joylashtirilgan bo'ladi. Barabanimizda 100 xil sovg'alarimiz bor. Nimaki tushadigan bo'lsa, mutlaqo tekinga 1 so'm pulsiz berib yuboramiz. Biz do'konga kelib, o'z yoqqan bitta motoblog xarid oldingiz, yog'lan pudrib, ishlatib ko'rsatib oldingiz va undan so'ng barabanni aylantiramiz. Barabanda nimaga tushadigan bo'lsa, mutlaqo tekinga berib yuboraman. Bundan nima tushadi, nima tushmaydi, Xudoimiz bilan. Chunki bu bitta pachinni o'zida turadigan narsa hisoblanadi. Shurpovoy, kulishnavod, drel, baryarka ko'rib turgan 100 xil sog'alan bittasiga berib yuboraman. Manzilimiz Farg'ona shahar, avval qishlog'i, agroservis do'koni. Optim mazani birinchi klass qo'ldan xarid qilib olaman ekanmiz. Pastdagi nomerga aloqa qilib qo'yasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Videomiz sizga manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlarga ham ulashib qo'yamiz. Va keyingi video o'tib uchun manfaatli bo'ladi sizga keyingi videolarimiz. Pastda obuna tugmasi turibdi. Obuna tugmasini bitta ezib qo'yamiz. Keyingi videoda siz ishlashlarini, yurishlarni, nima ishlar qilishini hammasi bir qator ko'rib olasiz. Yoki sizga qanaqa motoblogda nima qilib ishlatib berishimiz kerak bo'lsa, kommentariyaga yozinglar kerak. Kommentda o'qib chiqib, sizga qo'ldan kelgancha o'sha siz so'ragan motoblogingizni video obzorini qilib beramiz, hatto ishlashlarini qilib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin akalar.